Qabul qildim deymiz, lekin nimani qabul qilganimizni bilmayapmiz. Imom domla nikoh o'qiydi, nikoh o'qishlikda qabul qildim deydi, lekin nimani qabul qildik bilmayapmiz. O'zi qabul qildim degan nima degani o'zi? Qabul qildim degani Olloh man seni omonatingni oldim degani. Ayol bu Ollohning omonati bu. Olloh va'da beraman, shu omonatni man oldim degan. Omonatga xiyonat qilmaslik kerak. Omonat Ollohning omonati bu ayol. Qabul qildim degan nima degani? Qabul qildim degani shuni yedi ichdisi, kiyim kechagi bir joy bilan ta'minlash bo'ldi, menga farz degan. Bo'ldi, javob beraman Olloh degan. Mani zimmamga farz yedi ichdi, kiyim kechak bir joy bilan ta'minlash degan. Qabul qildim deymiz u. 18 yildir, 20 yil yo oshiqroq bitta otani bir kishiga chittirmasdan katta qilgan. Qizi otani zimmasidan soqit bo'lyapti-da, erni zimmasiga yuklanib qolyapti. Bo'ldi, undan u yog'iga ota javob bermaydi. Biz javob beramiz bundan bu yog'iga. Ertaga Allohning huzurida biz mas'ulmiz. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam eng oxirgi xutbalarida, xutbatul vadoda to'xtamayaptilar. Fattaqulloha fin nisa, fattaqulloha fin nisa. Ayollar haqqi borasida Allohdan qo'rq, ayollar haqqi borasida Allohdan qo'rq. To'xtamayaptilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Qabul qildim deymiz, lekin nimani qabul qilganimizni bilmayapmiz. Imom domla nikoh o'qiydi, nikoh o'qishlikda qabul qildim deydi, lekin nimani qabul qildik bilmayapmiz. O'zi qabul qildim degan nima degani o'zi? Qabul qildim degani Olloh man seni omonatingni oldim degani. Ayol bu Ollohning omonati bu. Olloh va'da beraman, shu omonatni man oldim degan. Omonatga xiyonat qilmaslik kerak. Omonat Ollohning omonati bu ayol. Qabul qildim degan nima degani? Qabul qildim degani shuni yedi ichdisi, kiyim kechagi bir joy bilan ta'minlash bo'ldi, menga farz degan. Bo'ldi, javob beraman Olloh degan. Mani zimmamga farz yedi ichdi, kiyim kechak bir joy bilan ta'minlash degan. Qabul qildim deymiz u. 18 yildir, 20 yil yo oshiqroq bitta otani bir kishiga chittirmasdan katta qilgan. Qizi otani zimmasidan soqit bo'lyapti-da, erni zimmasiga yuklanib qolyapti. Bo'ldi, undan u yog'iga ota javob bermaydi. Biz javob beramiz bundan bu yog'iga. Ertaga Allohning huzurida biz mas'ulmiz. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam eng oxirgi xutbalarida, xutbatul vadoda to'xtamayaptilar. Fattaqulloha fin nisa, fattaqulloha fin nisa. Ayollar haqqi borasida Allohdan qo'rq, ayollar haqqi borasida Allohdan qo'rq. To'xtamayaptilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam.